Men tushunganim, taqdiri azalda albatta turmush o'rtoq yozilgan bo'ladi, chunki undan tug'ilajak farzand taqdiri lavhul mahfuzga yozilgan. O'shaning uchun ko'pchilik xotinidan, eridan yoki atrofdagilardan, ota-onasidan ayniqsa nolayotganlar, men o'ylayman, to'g'ridan to'g'ri Xudoga isyon qilyapti. Chunki sen noto'g'ri tanlab bergansan menga. Bandani holini o'zi tushunmasligi mumkin, lekin Alloh taolo yaratguvchidan kim zo'rroq tushiradi? Matching masalasida unga teng keladigani yo'q-ku. Eng sizga munosib mosini bergan, ayni shu bilan siz imtihoningiz ham shu bilan. Biz narsani o'zgartirib, bizga berilgan narsani o'zgartirib, keyin komfort xohlaymizki, haligi biror bir narsaga erishamiz, baxtli bo'lamiz. Yo'q. O'zgargan taqdirda baxtli bo'lmaysan, chunki seni ichingda. Boya boshida savol berdingiz, halovat masalasida. Halovat kimda bo'lmas ekan, u badbaxt bo'lib qolaveradi. Faqat hashamat ichida badbaxt bo'ladi.